Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli o'g'lonlar, kanalga xush kelibsiz. Kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib like bosishni unutmang aziz do'stlar. Bugun Buxoro viloyat mashina bozoridamiz. Buxoro shahri mashina bozorida bugun yakshanba, 11-dekabr aziz do'stlar. Gentra, Cobalt, Lacetti hammasini chiqarib boramiz. Sparklargacha, Matiz, Jigulilarni ham chiqarib boramiz. Qo'ldan kelgancha like, podpiskani ayamanglar. Hammaga rahmat. Videoni boshlaymiz aziz do'stlar. Xo'sh, assalomu alaykum aziz do'stlar. Tiko narxlarini chiqarib boramiz. Navbat keldi tikolarni. Xo'sh, tikomiz oq tikocha 2013 dedingizmi? 2013 tikochamiz. Benzinga ham akami? Propan bo'lgan. Benzinga qo'yilgan. Xo'sh, mashinalar remont bo'lgan, motorlar remont bo'lgan. Xo'sh, shikast bo'lgan ochilar. Kraska rodnoy aka? Kraskalar rodnoy. Men nima qildim? Osh chiqolchalari bolliklar tashlangan. 171 mingta yurgan probek, 171 mingta yuribdi. Osh bolliklar nima bo'lgan? Osh orqa tarafdan zapaska turibdi. Ko'chamiz zapaska turibdi. 2013 tükeçemiz. Naşta böyle yaptı hakan ar. Kaçı? 28 milyon böyle yaptı. Gidip 2700 doldur atrafıda. Şuna. 2600. 2600. Tükeçemiz. Telefon numar? 91'lik. 91'lik? 441. 441. 35. 35. 35 rakamına çıksanız akamız tükoçanı geliştirip verirle. 28 milyon son markı. Hoş adres kıyır arayın tırakın? Hoş da bon. Hoş az dursa nabataki tükoçamız 2002 tükoçamız. Hoş. Metan koyulmayan benzin gibi bu. Benzin. Benzin gibi. Motorda bunlar. Rimon bugan. O kraska na şeyden şey olgan. Bir yolla radnoy kraska. Kraskamız radnoy. Çikolla koyulgan, yangi çikolla almıştırılgan, polikla. Aleyküm selam. Polikla almıştırılgan, hazır ki trend yürgen poliklerden koyulgan. Kilometre probek 301 mingde yürgen probekimiz. Patalog yapılı geldi. Bu ana patologlayam şu trend demeden kalın tutaz dostlar. Hozir trendda mi? Ha, bir orqasidan bir maqsad. Mana orqa tarafdan ko'rinishi. Tikochamizning orqa tarafdan. Bu shuna hozirda orqa tarafdan ko'rsatib mana zapaskalar joyida, tikochlar yaxshi emas hozirda. Magda ishlariga knopkasi, hammasi ishlaydi. Hammasi ishlaydi, knopkalari. Xo'sh, narx qancha bo'libdi? 300 million so'm. 30 million so'm deyaptilar akamiz. 2002 tikocha. Xo'sh, benzinga. Xo'sh, telefon nomer? 90lik. 90lik? 236. 236. 50 50. 50 50 raqamiga chiqarasizlar, marhamat, tikochamiz. Tiko ishqbozlar bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Adres qayer, arentir? Shofirkon tuman. Shofirkon. Xo'sh, aziz do'stlar, tikochamiz, navbatdagi tikochamiz 98. 98-inchi ko'cha. Xo'sh, kraskalar, aka, past bo'lgan kraskalarimiz. Xo'sh, polliklar tashab qo'yilgan, chiqollar kiritilgan, probek 249 mingta. Bu 249 mingta probek yurgan tikochamiz. Metan gami, benzin mi? Benzinde. Benzinde, az dursa benzinge. Orkamı açasın mı? Tikoça balonları almıştırırken, kalpakla koyulurken. Bu benzinge tikoçamız. Kraskaları, petonları olurken. Tikoçadan numaraları bu. Bu zapaskamız turuptu. Zapaska joyda. Zapaskalar var, orqa tarafdan ko'rsatamiz. Xo'sh, 98-inchi yil, narx qancha bo'libdi? 18 million. Qancha? 18 million. 18. 18 million aziz do'stlar, tikochamiz 18 million.
Telefon numarangiz? 99. 99'lik. 193. 336 67. Az dostlar. Qancha kecha berasiz axir qancha aka? 18 dan yo'q. Bir nima o'tib beramiz deylar. Motor xadoylari mumkin. Ha, masi yaxshi deylar. Adres orientir qani? Jondor tuman. Xo'sh, az dostlar, 97'lik, 97-chi yil tikochamiz. Lukus kondisioner, chisti koreyski. Xo'sh, kraskalar atdoymi? Aka. Absolyut bo'lgan kraskalari. Xo'sh, poldiklar tashlangan. Bir muzikasi nima qilib qo'ying? O'chirib qo'ying. Avtorski beradi. Tikochamizdan az dostlar, marhamat. Metan qo'yilganmi aka? Benzinga. Tikochamiz benzinga, orqalarini o'zi zatemnit qilingan. Xo'sh, polliklar tashlangan, chuqur. Kidirilmagan chuqurlar. Probek 500 ming, 500 ming. Probek 97-chi yil. Ko'chamiz. Qani aziz do'stlar. Kraskalar absolyut qilingan. Bu 97-chi yil benzinga. Probek 500 nach ming turgan. Xo'sh, qancha bo'libdi? 24 milyon bo'lsa beramiz deyl akamiz. Telefon nomer? 93. 93lik. 657. 57 55 raqamiga chiqarasiz akalar. Orientir Buxoro Qarako'l.